Azizlar, 2 sotix tayyor uycha под ключ. Lokatsiyasi turistik. Abdulla To'qay ko'chasi. Ketdik, ichkariga обзор ni qilamiz. Azizlar, ana. Полный uylar, 5 ta xonasi bor. Hozir ichkariga kiramiz. Bu hovlisi, подвал chasi ham bor ekan. Ana, полный hozir ichkariga обзор ni ko'rsatamiz. Ketdik, endi ichkariga kiramiz. Xo'p. Uycha tayyor. Котёл lar, hammasi, санузел lar bor ekan. Azizlar, uyimiz g'ishtli, 2 sotix, полностью remont bilan, jihozlari bilan, azizlar. Azizlar, кухня, zal tayyor. Евро remont qilingan, потолок lari высокопотолочный. Xo'p, yana bitta xona. Bu bitta komplekt. Hozir ikkinchi komplektga o'tamiz, ketdik. Xo'p, azizlar, kelinglar. Yana bitta xonasi. Azizlar, hamma joy isitish tizimi, radiator, ana двухконтурный котёл lar va ana bu yerga yana ikkita xonadon bor, xona bor, подвал и кладовка. Bular коробка holatida, azizlar. Xo'p, umumiy maydonni uyni 2 sotix, lokatsiyasi Abdulla To'qay ko'chasi, eski hokimiyat, eski stadion ko'chasi, katta ko'chasi. Chap tomoniga Rim kontor, turistik zo'r xonacha. Narxi keladigan bo'lsak, narxi, boshlang'ich narxi 41 900. Albatta, kichkina зазор chasi bor. Всех от души уважаю. Премиум Буль с вами.